Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir bajaradigan amaliyotimiz qizilo'ngach diafragma грыжа si bilan. Bu bemorimizni yoshlari 62 yoshda, uzoq vaqtdan beri jig'ildon qaynashi, kekirish, qorin dam bo'lish shikoyatlari bilan yurgan, bizga murojaat qilib keldi. Bizda tekshirganimizda, tekshiruvlarda qizilo'ngach diafragma грыжа si aniqlandi. Hozir shu bemorimizni amaliyotga olyapmiz. Shu amaliyotni birgalashib davom ettirishimiz mumkin. Mana, ko'rsatganimizdek amaliyotga oldik. Mana, endi ko'rishlaringiz mumkin. Mana, qizilo'ngach diafragma грыжа si. Mana, teshigi уже ko'rinib turibdi. Mana, oshqozon fundus qismi, ko'krak qafasiga chiqib ketgan kardial qismi. Mana, pastga tushiryapmiz, yaxshi ko'rsatamiz. Mana, teshik. Mana, katta hajmda teshik. Shu teshik borligi uchun mana ko'krak qafasiga oshqozon chiqib ketyapti. Shuni qizilo'ngach diafragma грыжа si deb ataladi. Mana bunga sababi diafragmani relaksatsiyasi, ya'ni muskullarni bo'shashib ketishi, mana, oyoqchalarni kengayib ketishi. Shuni natijasida qizilo'ngach tabiiy teshigi, shu teshigi kengayib ketadi o'zini. Natijada oshqozon chiqib ketadi ko'ks oralig'iga, ko'krak qafasiga. Mana shu amaliyotni hozir bajaramiz, mobilizatsiya qilamiz, tikamiz, teshikni yopamiz, keyin fundoplikatsiya qilamiz. Mana, o'sha joyda ajratdik. Mana, teshik endi mana aniq bo'ldi. Mana, katta hajmda teshik. Mana diafragmani oyoqchalari, bu chap oyoqchasi. Mana грыжа o'sha, mana katta hajmda грыжа. Shu teshikda mana chiqib ketyapti. Mana, qizilo'ngachdan ajratdik, oshqozonni ajratdik, mana pastga olib tushdik, yaxshi ko'rsatamiz. Endi shuni plastika qilamiz, fundoplikatsiya qilamiz. Mana, amaliyotimizni yakuniy ko'rinishi. O'sha yuqorida aytgan teshiklarni mana bekitdik. Mana, orqa devoriga mana ikkita chok tushdi. Mana, ikkita chok, birinchisi, ikkinchisi. Xo'p. Orqaga ko'rsatamiz. Mana, qizilo'ngachni pastga tushirdik, qorin bo'shlig'iga, oshqozonni ham pastga tushirdik. Teshikni bekitdik, mana грыжа ni bekitdik. Endi fundoplikatsiya qildik mana. Tuppe usulida. Bo'ldi.